Bugun kvartiramizni обзор qilishdan oldin manzaramizga bitta baho berib o'tamiz. شب شیرین خواب دیدیم بخارا برگشته بودیم. Bu kvartiramiz lokatsiyasi juda ham ajoyib. Buxoro Cityda Karvon bozorining shundoqqina ro'parasida joylashgan 9 etajli monolitli дом imizni 9-etajda joylashgan. Kvartiramiz 2 xonali, коробка holatida sotilmoqda. Kvartiramiz narxi kimga qiziq bo'lsa, обзор ni oxirigacha ko'ring. یار و دوستان را دیدیم گفت و برادران دید گریه خاموش نشدیم مادر شیری سفید دادگی خانه را خواب دیدیم گفت و برادران دیدیم گریه خاموش نشدیم مادر شیری سفید دادگی خانه را خواب دیدیم. Ushbu kvartiramiz sizga ma'qul keldimi? Unda mana bu raqamlarga aloqaga chiqing.